Hamma ochilmay qoldi. Belda chiqib ketdi. Ochib beraymi? Video olishim kerak men. Assalomu alaykum obunachilar, qalaysizlar, yaxshimi? Bilyaptimi? Ketdi PUBG bo'lmasam. Ketdi PUBG bosamiz. Biz o'ynayaptimi o'zi? Ha, Kosteyda keldi уже. Instagram o'tibman, ketdi bola PUBG o'ynaymiz. Charchamayman. PUBG. Berib keyin birga o'ynaymiz. Birga YouTube'ga video olamiz. Kitabi. Hı? Bir 2 soatmi, 3 soatmi stream qilamiz. Qorong'i tushguncha stream qilamiz. Bizda bolalar bugun stream. Yolun karşılıklı tutuldu. O'ynaybman. O'ynayman. Sibirskiy. Jigarga u. Uni dorilar gijjaniki. Uni ikkinchisi, uchinchisi turolmay qoldi qoldi. Ko'rinaki, ko'rinaki, eshitdingki, kelasan ekan. Bola qanday yaxshimi, yomonmi, ketdimi? Ketdi bo'lmasam, qarang. Hali men bu tomonga. Akam bilmay. Nahotki televizorni. Men akkauntim dahshatmi? Mana qaranglar. Мой ход, твой страх, время для меня не ты. 800 ming so'mdagi akkaunt. 800 ming so'mdagi akkaunt. Qaytganimizdan keyin obuna qilamiz. Qayerga o'tiring? O'tiring. Gilam olib chiqaymi? Gilamni aka. Ne, matchi bo'lsa yur. Day bolalar. Boshqatdan qiling. Ha, bolalar. Hozir 100 ta obunachi bo'lamanmi? O'sha payti 10 ta obunachimga podarka qolaman. Mana shu akkaunt podarka qolaman. Mening shaxsiy akkauntim emas, bot akkauntim. Mana shaxsiy o'zimning akkauntim. Boya kirganman. Mana o'zimning akkauntim mana shu. Bepulga bu akkaunt emas, endi bu akkaunt o'zimning akkauntim. Sardor Tajib. Mana bu akkauntimni berib yuboraman lekin. Ye? 100 ta obunachim bo'lsa-chi, mana shu akkauntga 2 manat akkauntni berib yuboraman, qaranglar. Mana shumida, yo'q, 808. Ha, bepulga berib yuboraman bolalar. Yana 48 run. Voygina. Lending akkaunt berib yuboraman kim bolalar. Atiga lending akkauntni berib yuboraman. Mana akkauntni berib yuboraman. Rustamov qani? Rustamov degan akkaunt bor edi. Bemalol IDsini yozib kirsalaring bo'ladi. Mening akkauntim qani? 71 akkaunt. Faqat bolalar, sizlardan iltimos, yeb ichishga narsa olib ko'rib o'tiringlar va videoga like bosing va kanalga obuna bo'ling. Tez-tez 1000 ta bo'lishimiz kerak. Ha. Mana shu akkauntni berib yuboraman bolalar. Hali cho'ttik akkaunt lekin bolalar. Pishi zo'r akkaunt lekin bolalar. Saturn chaqiryapti. Qaranglar bolalar, dahshatga mazza akkaunt lekin bolalar, maslahatim. Shohruz hozir Shohruz obunachilarga gaping bor bo'lsa gapir. Salom do'stlar, sizlar bilan Shohruz. YouTube'da kanalim bor. Doniyor akkauntiga ham obuna bo'ling va like bosing. Bu ham tezroq 1000 ta bo'lishi kerak. Biz ham 1000 ta bo'lishimiz kerak. Menga ham, Doniyorga ham obuna va like bosing. Obuna ham bo'lish esdan chiqmasin. Davay ketdi bo'lmasam bolalar, bosamiz gazini. Iyu. Deb bitishga narsa olib kelinglar. Ha, masalan, Pepsi, Cola, shunaqa narsalar olib kelinglar. Biz ham maza qilib o'tiribmiz hozir. Va sizlar qaysi davlatdan yo qaysi viloyatdan ko'rayotganlaringni kommentga yozib qoldiring. To'g'ri qilasizlar, shunday yozib qoldirsalaringiz, biz balkim akkaunt sizlarga berib yuborishimiz mumkin. Qaranglar, Qoraqalpog'istondan, Nukusdan, Toshkentdan, Samarqanddan obunachimiz bo'lsa, Samarqanddan kim qaranglar, qarang. Agar 20-may kuni men Samarqandda bo'laman o'zim. 20-mayda o'sha payt kim birinchi kelib turib, 20-may kuni men anaqa borib, mayli. May katta anaqa bor edi. Ha, Siyob bozorining Siyob bozorida men bo'laman. O'sha bozordan kim meni birinchi ushlasa, 56 ta erpi berib, yo'q. 6 ta emas, mayli, 10 ta erpi berib yuboraman o'shanga. Sizga bozorda aniq bo'laman lekin bolalar. 10 ta RP, 10 ta RP 70 mingdan bo'lsa ham. Sizlarga iltimos, Daniel kanalini ham 100 mingta qilaylik. Hey, 100 mingta ham emas, ey. Men kanal to'g'ri yaqinda ochdim, lekin baribir obuna bo'lib qo'yinglar. Agar men ham 100 mingta bo'lsam, Doniyor ham 100 mingta bo'lsa, biz ismimizni, haqiqiy ismimizni, familiyamizni aytamiz, lekin yuzimizni ko'rsatmaymiz. 1 millionta bo'lganimizdan keyin ko'rsatishimiz mumkin. Men ko'rsatib bo'ldim. Bu shoxi lekin sirli bo'ldi. Judayam Robloxdan akkauntlarim dahshat. O'shaning uchun Roblox o'ynaydiganlar, Control o'ynaydiganlar, ko'p masalan, kim qanaqa o'ynamasa, kimni telefonida va o'shalarni kommentariyaga yozib qoldirsalaring. iPhone'dan kirsam ekan akkauntimga. Awesome. Thanks. Короче, mazza qilamiz deb. Kommentga meni kommentimga. Men bilan kimlar o'ynaydi? iPhone 14 da o'ynayman. Hozir u endi qotyapti. Vaydana. Hozir men 12 da o'ynayapman. iPhone emas, 12 da o'ynayapman. Endi bu telefon qotar. iPhone 14 da akkauntim ham, lekin bola meni kommentimga yozinglar. Kim Minecraft yoki Roblox. Ha, ikkalamiz degan boy bola qaranglar. Boy bola desalar chiqmaydi. Bibisora Husanova chiziqcha G8R. Bu agamni lichkasi. Prosta o'zimni yaqinda telefon olaman. Awesome. Ana shu paytda o'zimni nomimni ham qo'yaman. Sizlar yordam. Ha, bu hozir aytayaptiki, men hozir ayam telefonni YouTube'ga video olyapman. Kelajakda emas, endi yaqinda olakan. Yaqinda men ham o'zimga qotib qoldim. Sizlar podeshka qilsalaringmi? Telefon olib o'zim ana qilaman. Lichkamni ham o'zim qilaman. Hozir bu ana kichikda Bibisora katta harfda Husanova qo'shilib yoziladi. Oddiy chiziqcha G8R bo'ldi. Bolalar. O'sha men ana chiqaman, meni nomim faqat Robloxdagini ham aytaman. JV 15.9. 15.9 bo'ldi. Men o'sha akkauntga tashlab qo'yinglar. Kim meni obunachim bo'lsa, qaranglar, 50 ta obunachim bo'lsam, 50 ta obunachim bo'lsa, men Telegram kanalimga beraman sizlarga. Telegram kanalimga ham obuna bo'lasizlar. Men yosh streamerlarga kiraman. Hozir ham biz stream qilyapmiz bolalar. Hozir 1 soatmi, 1,5 soatmi stream qilamizda. Agar men 1000ta 50 ta obunachi yo 100 ta obunachi bo'lsa, men hammaga 10 mingdan yoki 20 mingdan tarqataman. RP tarqatadi. Albatta. RP ham tarqataman. Bizning kanalda eng ko'p 100 beraman, RP tarqataman, 20 mingni beraman. Ha, pul ham beradi bu, to'g'ri. Pul lekin qaranglar. 100 ham beraman debman, shuning uchun obuna bo'lishni unutmanglar. Ha. Kim meni kanalimda xohlasalaring cheat qo'ying desalaring, 100 ta bo'lganingizda obunachilarim cheat qo'ying kanalingizga yoki qo'ymang deydi-ku. O'sha paytda men o'zim xohlaganim emas endi. Sizlar aytasizlar, o'shanda men keyin akkaunt Telegram kanalimda 100 ta obunachi bo'lgandan keyin men Telegram kanalimda 100 yil lobbilar juda ko'p bo'ladi. Ayniqsa juda katta 100 yil lobbilar bo'ladi. 50 ming 100 shunday bo'lib o'ynaladi. Agar meni kommentimga nima o'ynashimni yozib qoldiringizlar. PUBG'ni aytinglar, men bilan lobbi o'ynasin. Nimani yozib qoldiringlar. Ana shu sizlar aytgan o'yinni men o'ynayman. Albatta o'ynaydi, chunki bu kompyuter o'yini. Men hozir telefon o'ynayapman. iPad'im bor, iPad'da ham qilaman qachon. Tagida yozib qoldiringlar-ku har xil ilovani. Ana shu narsani yozib qoldiring, bo'ldi. Ana shu o'yinni men o'ynayman. Ha, to'g'ri aytasiz. Eng qizig'i bu o'yinni qo'yadi. Sizlarga qaysi o'yin yoqishini kommentda yozib qoldiring. Kim men bilan lobby o'ynasa, IDsini yozib qoldirsin. Kim men bilan lobby o'ynashga aqli yetsa. Obunachilarimdan endi qaranglar. Men ham 80 dan katta o'yinlarda olmayman. Agar yozaman, agar chiqsa 80 o'yindan katta bo'lsa, umuman ashyo o'ynamayman deb. Kim 80 o'yinlarni aytishyapti menga, ko'plar cheater ekan. Shu bularni o'yin 80 bo'lib ketibdi. Yo'q, 80 o'yinda men o'zimni Brat ключ bor. Agar mana shu sizlar mana shu Doniyor bilan lobby o'ynsalaring, agar Doniyor yutsalaring, kimni boyadan beri Doniyor deb yotibsan? Ana sizlarga 20 mingdan. Kimni Doniyor deyapsan? Doniyor kim? Tentak. Men ismim Doniyor emas. Obunachilar bitta to'ppoy kalla-pallasini urishib qolgan Donte bo'lganga men Doniyor deb o'ylaydi. Bu hozircha qaranglar. Adashib ketdim. Donte deb chaqirib bot. Men nomim, ismimni hech kim bilmaydi. Shu qayda 20 ming beradi. Короче, ana shu sizlar o'ynasalaring, mana shuni yutsalaring 20 ming beradi. To'g'rimi? Ha, lobby yutsalaring 20 ming emas. RP yana короче. RP ham beradi, pul ham beradi, yuz ham beradi. Короче, bolalar, RPlar bizda toshxona bor. Biz chetermiz deb hazillaymiz. Qanaqa chetersan? Qani deb cheter deganlar. Hozir shaxsiyman o'zimga 600 mingga RP olganman. 600 mingga. Shuni obunachilarimga tarqatib yuboraman. Botmas ekan. Agar eng mashhur obunachimni men hamma videoga короче like bosib qo'yinglar. Awesome. Короче, men eng mashhur obunachimga men ana beraman. 50 ming beraman yo 100 ming beraman. Eng mashhuri. Keyin biz qaranglar, montaj o'zimiz montaj qilib, kimlardir masalan Bobur bo'lsa, nima bo'ldi? Masalan qaranglar, Bobur bo'lsa B qo'yamiz, pastidan Bo qo'yamiz, yana pastidan Bur qo'yamiz, keyin ishlab ismlarni terib beramiz. Aka shuni ham terib bering, aka shunaqa deb aytsalar qilib beraman bolalar. Montaj ancha zo'r o'ynamayman-ku, ya. Montaj uncha bilmayman, to'g'risi bolalar men. Men montaj bilaman, lekin montaj ketkizishga shu 50 soat ketadi, yo bo'lmasam 3 kun, 5 kunda ketadi-da. Men eski akkauntim kun ko'rgan bo'lsa hamchi 6 soatlab o'tirardim. Kompyuterda ko'zim achib o'tirardi. Ko'chaga shoximizni hattoki o'ynashga ham chiqmasdim. Bir futbolga boramiz biz har kuni. Hozirlar bolalar sizlarga futbolda ham bizning stadion Bulung'ur tumani Diyor stadioni. Samarqandda yashaymiz. Samarqandda Bulung'ur tumanida Obodjon ko'chasi 18 20-iyulda 25 ming sentak. Meniki 18. Obodjon ko'chasi Bulung'ur tumani. Hay A12 mahallasi Samarqandda. Короче, o'zlaring bilasizlar, do'stlar. Tejabdim. Montaj qilamizmi bolalar bizlar? Biz ham montaj qilamiz, mayli. Siz ham 24 soatda montaj qilib o'tiring desalaring. Bola ovlamoqchi men o'zim ketidan tashlarim aytib qo'ying. Deb hazillashman. Obuna bo'lib qo'yish kerak-da, bunaqa day bolalar stream. Biz videoni bo'lib qilamiz bolalar. Chunki 6 yil qilinmoqda, mayli-ku. Xayr bolalar. Xayr bolalar, hamma. Hammaga Shohrux, sen ham xayr deb qo'y. Awesome. Xayr deb qo'y sen ham. Xayr bo'ldi. Ko'rishamiz keyingi videoda. Obuna, like bosib qo'yinglar. Meni ani ko'rsataman. Bo'pti bolalar. Ciao. Awesome. Awesome. Videoni o'chirmaymiz. Stream bosaveramiz. Men sizlar bilan hazillashib tugatadi deb o'ylayman. Hayotda tugatmayman hali. Bir mayli. Yarim soat bo'lsin, to'xtataman. Yarim soat vaqtlaringni ayamasdan, sizlar qimmatbaho vaqtlaringni olmang deb men ham yarim soatdan qilibman. Agar "Давай kattaroq stream qil" desalaring, men 2011-yilman, aytib qo'yayin, ey. Ey, давай bola, obuna, like bosib qo'yinglar, iltimos. Bunaqa kibr bo'lmanglar. Kibrlagan yomon narsa, aytib qo'ying. Obuna Like va obuna bosmagan tushiga negr kirib chiqib, ertasi kuni negr bo'lib qolsin o'zi. Shuning uchun obuna va like yo'q bo'lmasin. Har doim obuna va like har kuni to'rttadan yoki har kuni bittadan video chiqishni xohlasalar, ko'proq like Har va kuni obuna. bittadan video chiqarishga biz va'da beramiz. Просто sizlar bir kunda ikkita yo bir kunda 25 talab ani obunalar, likelar bossalar, bu normal hammasi. Biz har kuni video chiqaramiz. Yo bir kunda sakkiztalab videolar chiqaramiz. Bir xil kunlari Shohruz bo'lmay qolishi mumkin. Men lekin Shohruz debman. Boy bola bo'lmay qolishi mumkin. Thanks. Ismingiz nima edi? Isming nima edi? Biz ham bola bilan do'st emasmiz. Do'st emasmiz. Просто bola boshqa yerda yashaydi lekin. Obodder ko'chada yashaydi bu ham lekin. Lekin ismi Shohruz emas. Qaranglar. Biz ismlarimizni, o'zimiz ismlarimizni, shaxsiy ismimizni aytmaymiz. Yolg'on ism aytamiz. Nima sakramayapti? Ya, sakramayapti. Men yolg'on ismim Doniyor. Doniyor bo'lgan yaxshimi? Shoh bo'lsin. Yo'q, Shahri. Ha, yo'q, shu Doniyor yaxshi. Keyin buni ismi O'zim Shohruz, Shohruz, Shohruz. O'zimni ismim anosi yolg'oni Awesome. Shahriyor. Thanks. Agar to'g'risini aytsam, ana bu men sirli bolaman. Uzoq narsalardan keyin bu menga telefon qilib ana qildi. Men kelibman endi kechani, kechadan oldin kunimi keldim. 2 kun bo'ldi kelgan. 2 kun bo'ldi kelganimga, Toshkentdan keldim men. Qanaqa Toshkentdan? Yunusoboddan. Ha, Yunusoboddan degan. Lekin o'zimni haqiqiy Toshkent lekin Toshkentda. to'g'ri. To'g'ri Toshkent. Lekin Yunusobod. Biz yangi ko'chganmiz, shuning uchun Yunusobodga yangi ko'chganmizda. Hozir Yunusobodda yashaymiz. Thanks. Toshkentdan uyimda aytdimda. Toshkentda Yunusobodda-ku. Mana shu. Bizni уже bitta top ber. Bo'pti bolalar. Hammaga xayr, videom uzun bo'lib ketdi. Bugun qiziq bo'ldi deb o'ylayman. Aytib bo'lamiz, to'g'ri gapiraman. Meni yolg'on ismim Shahriyor. Haqiqiy ismimni 1000 ta bo'lgandan keyin, 100 000 ta bo'lgandan keyin aytaman-da, короче, 10 millionta bo'lsam yuzimni ko'rsataman. Bo'pti. Chao. Men bilmayman, senga hisobini achyapman. Hammasini ko'rsataman. Betingni ham ko'rsataman. Qiz ham aytaman. Odamlar uyingga borib tog'ining videoingga like bosdim desam, shu odamlarga pul beraman. Bilmayman. Xayr bolalar, давай. 100 ta bo'laylik, buni bolam basharasini ko'rsataman sizlarga.